Bismillahirrahmanirrahim. Alloh taologa hamdlar bo'lsin. Biz Suriyadagi mujohidlar, Tavhid va jihod katibasining mujohidlarimiz. Allohga hamdlar bo'lsin. Biz bu yerga musulmon birodarlarimizga yordam uchun kelganmiz. Biz ko'p eshityapmiz, biz haqimizda mujohidlar haqida ko'p ma'lumotlar bo'lyapti, ko'p tuhmatlar, yolg'on gaplar bo'lyapti. Barcha musulmon aka-ukalarimizga aytamiz. Bizi terrorist deydi. Birinchidan savol tug'iladi. Nima uchun biz terroristmiz? Yo'yoki biz bu yerdagi musulmonlarga o'zini, bola-chaqasini, ahli oilasini, uy-joyini himoya qilayotgan musulmonlarga yordam uchun kelganmiz. Nima uchun terroristmiz? Biz bu Rossiya yoki boshqa kofir davlatlari tarafidan ular terrorist deydi. Ularda nomida terrorizmiz mayli. Lekin nima uchun musulmon aka-ukalarimiz, musulmon jigarlarimiz bizni terrorist deydi? Ularda kofirlarni chiqarayotgan yolg'on gaplariga, videolarga ishonib. Nima uchun? Biz bu yerga pul uchun kelmaganmiz. Yoki kimlarningdir buyrug'i bilan kelmaganmiz. Biz bu yerga izzat bilan yashashlik uchun kelganmiz. Biz Allohning shariatini xohlaymiz. Bizga boshqasi kerak emas. Bizga bu Putin tarafidan tuzilgan hukmlar kerak emas. Yoki Mirziyoyev tarafidan, O'zbekistonning hokimlari tarafidan, yoki Rossiyaning hokimlari tarafidan tuzilgan tizim bizga kerak emas. Biz musulmonmiz, la ilaha illalloh Muhammad rasululloh deganmiz. Bo'ldi, biz shu la ilaha illalloh bilan yashashlikni xohlaymiz. Bu la ilaha illalloh faqat tilda bo'lishini xohlamaymiz. Masjidlarga qo'rqib borishini xohlamaymiz. Soqollarni qo'rqib ko'chalarda qo'yib yurishini xohlamaymiz. Ko'chalarda bemalol yura olmay qoldi akalar. Qachongacha davom etadi bu holat? Mana bugungi kunda Suriyada Hama shahrini shimolida janglar bo'lyapti. Janglar 2 oy bo'ldi boshlangan. Ramazon oyining 1-chi kunidan hujum boshlagan rus bosqinchilari. Nima uchun hujum boshladi? Savol tug'iladi. Nima uchun? Bu mintaqada Idlib mintaqasini musulmonlar nima qildi? O'z saytarasini ostiga oldi. Ya'ni o'z hukmini ostiga olib, bu yerda Allohning shariati hukm suryapti. Bu bir kichkina mintaqa qoldi. Boshqa aksar mintaqalarda bu davlatlar Rossiya, Amerika va boshqalar egallab bitdi. Bu yerlarda fisq, fasod kufr tarqab yotibdi. Lekin kofirlar biz shu ozgina egallagan mintaqamizga bemalol Allohning shariati bilan yashashligimiz xohlamaydi. Shu ozgina qolgan mintaqamizni ham bular egallab olmoqchi. Musulmonlarga to'laqonlik hukmini o'tkazmoqchi. Ey musulmon akalar, ey ukalar, sizlarga aytamiz. Bu yerdagi musulmonlarga sizlar ham yordam uchun kelinglar. Yordamimiz tashab qo'ymanglar. Bu xalq, bu musulmonlar barchaning yordamiga muhtoj. Jihod boshlanganiga 8 yil bo'ldi mana. 8 yildan beri janglarimiz davom etyapti, alhamdulillah. Alloh taoloning fazli bilan mujohidlar turibdi bu yerda. Lekin adatlarimiz oz. Bu yerga mana kecha yaqinda, 2 kun bo'ldi Allohu alam. Hatto Xitoylar ham kelyapti. Kofirlar o'zlarini aqidasida, o'zlarini dinini himoya qilishlik uchun hatto Xitoylar keldi mana. 5000, 6000 Xitoylar keldi. Shu bizi musulmonlarni qarshimizga keldi. Qani musulmonlarning yordamchilari? Qani bizi aka-ukalarimiz? Biz yordamlarga muhtojmiz. Adatlarimiz oz. Qani musulmonlar? Kelinglar yordamga. Hech bo'lmaganda haqqimizga duo qilinglar. Haqqimizga duo qilinglarki, Alloh taolo bu zolimlar ustidan bizlarga nusrat bersin. Zolimlar zulmini to'xtatmaydi. Butun dunyoga tarqab oldi. Musulmonlar qiylangan, musulmonlar xorlangan. Qachongacha bu xorlikda yashashlikni xohlaysizlar, akalar? Alloh taolo bizni eng buyuk, eng oliy ummat qilib yaratdi.
Endi hozirgi kunga kelib qaraylik, eng xor bo'lib qoldik. Rossiyalarda xor bo'lib millionlagan o'zbeklar yuribdi, millionlagan musulmonlar ishlab yuribdi. Ko'chada bemalol yura olmaymiz. Haqqimizni ola olmaymiz hatto bu ruslardan. Ishlaymiz, haqqimizni bermaydi. Men o'zim ham Rossiyada ishlab yurganman. Ishlaysiz, haqqingizni ola olmaysiz. Yo, yolg'onmi aytinglar? Necha millionlagan musulmonlar ishlab yuribdi. Xor holatdamiz. Akalar, biz qachon xorlikdan chiqamiz? Qachonki qo'limizga qurol olamiz, Alloh va Rasuliga itoat qilamiz, keyingina bu xorlikdan chiqamiz. Bu kofirlar qachonki ularni dinini biz qabul qilmaganimizcha, ularni diniga kirganimizcha hech qachon bizdan rozi bo'lmaydi. Biz musulmonlikni tark qilib ularni diniga kirsa, keyingina rozi bo'ladi. Buni Alloh taolo aytib qo'yibdi Qur'oni Karimda. Bitta kofirlardan hukm keladi, xo'p mayli deysiz. Xorlikni o'zingizga qabul qildingiz. Ikkinchi hukm keladi, uni ham xorlikni qabul qildingiz. Shu tariqa nima hukmlar kelaveradi, xorlikda yashashni davom eta olasizlar. Qiyinchilik kundan kunga bo'lib ketyapti. Shunchaki biz musulmonlarning holatiga achinyapmiz. Nima uchun? Xorlikda bo'lib turib, musulmonlarni bir yordami uchun kelgan mujohidlarda ham hatto nima? O'zimiz akalar, ukalar, musulmonlar bizni hatto mujohidlarni terrorist deb yuritdi. Mana O'zbekiston hukumatidan nechta videolar chiqyapti. Ular ajal yoqasiga ketdi. Ular boshiga ko'chaga kirib qolgan. Nima u O'zbekistondagilar o'lmaydimi? Ularga ham ertaga qiyomat kuni bor. Hammaga qiyomat kuni bor. Qiyomat kuni Allohning huzurida hamma yo'q hisob kitob bo'ladi. Biz ham ota-onamiz bor. Biz ham nima kechalib yurgan edik, ota-onamizni qo'ynida yurgan edik. Lekin ko'rdikki, barcha kofirlar birlashib kelib, bu yerdagi musulmonlarga qarshi bor kuchini olib keldi. Yo'qotib yubormoqchi musulmonlar. Butun dunyoda mana bitta mana Suriyadagi musulmonlar ularni hukmini tark qilib, Allohning hukmi bizga kerak deb ularga qarshi chiqdi. Jang qildi, qo'liga qurol oldi. Boshqa yerdagi musulmonlar ham shu narsani qilsa bo'ladi. Xorlik kundan kunga oshyapti, kundan kunga davom etyapti. Alloh taolo o'zi musulmonlarga haqni ko'rsatsin. Musulmonlarni birlashtirsin. Alloh taolo o'zi yordam bersin. Haqqimizga duo qilinglar. Alhamdulillah Rabbil Alamin.